Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizda ikkita raqobatdosh, birisi бесшумный, birisi ovozli bo'ladi. Akalar, ko'rishinglar mumkin. Ikkalasini ham ovozi bori bilan ovozi yo'g'i kompressorimiz ishlash holatlarini ko'rib chiqamiz, akalar. Akalar, ko'ryapsizlar, ovoz juda ham past chiqadi. Бесшумный ikkita motor mis отмотка li, 100% tokli. Bu degani mis отмотка degani. Va bu yerda tokni ko'rsatib ham turadi. 219 tok kiryapti. Kiryapti degan tok, akalar. Va bundan tashqari 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. 50 litrli bochkasi bo'ladi bunda, akalar. Komplektida mana shu kompressorimizni o'zi chiqadi. Xo'p, akalar, buni ishlash holatlarini ko'rdilar. Bungacha mana to'liq ham bo'ldi, akalar. Akalar, va bitta motorli ovozli Titan firmamizga tegishli kompressorimizda ko'rib chiqamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib turasiz. Ovozi judayam baland. Akalarim, buni komplektida shlangga фрезатор qo'shib beraman. Narxi atiga 1 million 300 ming so'm kami bor. Va buni narxiga kelyapti turgan bo'lsak, atiga 1,5 million so'm. Ikkalasini ham 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, akalar.